Davrasida do'stlar, mana bitta pasportga bitta telefon. Очередь ko'rdilarmi? Arzonlik uchun shu yerda. 571 da hamma narsa arzon olibdim. Bitta pasportga bitta telefon. Oldindan to'lov yo'q, foiz chiqmaydi vaqtidan o'tib ketsa. Pena foiz chiqarmayman очередь bilan. Qancha odam kerak? Kelaverasizlar, a? Bag'i Beshariq, Yaypang, Goриский, Dang'ara, Mastona bu tomoni. Bag'dod, Rishton, Yangiqo'rg'on, Buvayda, Mirzaxo'ja, Sho'x, mana очередь. Man bor, fayz bor, barakot bor. Ertalabda ota onadan duo olib chiqsalar, ana shunaqa doim очередь ko'rdilarmi? Arzonlichi qimmat bo'lsa birov kelmaydi. Yaxshi insonmizki, gapimizga javob beramiz, odamlar keladi. Shuncha очередь. O, kutib turibdi odamlar. Man fardim befayz bor ekan, baraka bor. Ko'rdilarmi? Ko'ryapti.